Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchilikda yangiliklardan xabar qilishda davom etadi. Bu galgi mavzumuz O'zbekiston Respublikasi prezidentining yangi O'zbekistonning ma'muriy islohotlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2022-yil 21-dekabrdagi 269 sonli farmoni mazmun-mohiyati xususida. Xo'sh, ushbu farmon bilan tizimga qanday yangiliklar kiritilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Toshkent shahar adliya boshqarmasi yetakchi maslahatchisi Zuhrobek Toshdinov taklif etgan. Zuhrobek aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Zuhrobek aka, sizga savolim quyidagicha. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 21-dekabrdagi 269-chi sonli yangi O'zbekistonning ma'muriy islohotlarni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi va yangi O'zbekistonning ma'muriy islohotlari doirasida respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 447-sonli qarorning maqsad-mazmuni nimalardan iborat? Keling, dastlab shu haqida teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalambor mazkur farmonning maqsadlariga to'xtalargan bo'lsak, natijakorlikka yo'naltirilgan ixcham professional davlat boshqaruvi tizimini joriy etish, shuningdek, respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini yangilangan talab va tamoyillar asosida tashkil etishdan iborat hisoblanadi. Ushbu farmon va qaror bir kunda qabul qilinmagan. Bunga alohida e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. 2021-yil noyabr oyida respublika prezidentining topshiruviga asosan mutasaddi tashkilotlarga topshiruv berilgandi. Shunga ko'ra milliy va xorijiy ekspertlar jamoasi shakllantirilgan. Ya'ni ushbu farmon va qaror loyihasini ishlab chiqish uchun mutasaddi tashkilotlar tomonidan ekspertlar, ya'ni o'zimizning milliy va xorijiy ekspertlar jamoasi tomonidan ishlab chiqilgan hisoblanadi va bu farmonni bilan O'zbekiston Respublikasi ijro etuvchi hokimiyat organ tizimlariga bir qancha o'zgartirishlar kiritish nazarda tutilmoqchi. Shu bilan birga qo'shimcha qilib aytish mumkinki, xalqaro tajribaga ham alohida e'tibor qaratilgan. Yana shuni aytishimiz mumkinki, ushbu farmon bilan har bir vazir to'g'ridan-to'g'ri bosh vazir bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlashi yo'lga qo'yiladi va har bitta vazir o'zining o'rinbosarlari kesimida belgilangan indikator asosida harakatlar dasturini qabul qiladi. Ya'ni har bitta vazirlik o'sha vaziri indikator asosida harakatlar dasturini qabul qiladi va ushbu harakatlar dasturi asosida yilning yakuniga ko'ra ishlarni amalga oshiradi. Va yil yakuni bo'yicha o'zini amalga oshirgan ishlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va jamoatchilikka hisobdor hisoblanadi. Bu ham alohida e'tibor qaratsa bo'ladigan xislatlardan biri hisoblanadi. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, vazirlik va idoralarning funksiyalarni optimallashtirish natijasida xususiy sektorga o'tayotgan davlat funksiyalari 3 barobar ortadi. Yana shunga qo'shimcha qilib aytish mumkinki, 2023-yil 1-yanvardan boshlab ijro etuvchi hokimiyat organlari funksiyalari bajaruvchi ijro etuvchi hokimliklar va idoralar soni 61tadan 28taga, jumladan vazirliklar soni 25tadan 21taga qisqarmoqda va 20ta idora batamom tugatilmoqda. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, Vazirlar Mahkamasi tizimida ham bir qancha o'zgarishlar nazarda tutilyapti. Ya'ni Vazirlar Mahkamasini tarkibi ham optimallashtirilmoqda. Ya'ni ularning soni 120 nafarga belgilanmoqda. Ya'ni boshqaruv personal soni 120 nafarga qisqartirilmoqda va bosh vazirning 8ta o'rinbosari va 3 nafar maslahatchisi lavozimi tugatilib, uning o'rniga 4 nafar bosh vazir o'rinbosari joriy qilinmoqda. Ya'ni kotibiyatlar boshqaradigan 4 nafar bosh vazirni o'rinbosari lavozimi joriy etilmoqda. 25ta vazirlikdan 21ta vazirlikka qisqartirilmoqda. Ya'ni vazirliklarning faoliyat turlari, funksiyalarini bir-birinikini takrorlaydigan vazirliklar o'z-o'zidan qisqarib yoki boshqa vazirlikka qo'shilib optimallashtirilmoqda. Misol uchun aytishimiz mumkinki, Iqtisodiyot va Moliya vazirligi, yangi tashkil topayotgan Iqtisodiyot va Moliya vazirligi, Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, Moliya vazirligini funksiyalari bir xillarini qo'shilishi natijasida tashkil etilmoqda va ushbu vazirlikka 2ta qisqartirilayotgan qo'mita, ya'ni Davlat soliq qo'mitasi va Davlat bojxona qo'mitasi, shu bilan birga kadastr agentligi ham o'z funksiyalari doirasida kiritilmoqda. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, yangi tashkil topayotgan maktabgacha ta'lim va maktab ta'limi vazirligi ham yangitdan tashkil etilmoqda. Bu bilan ham avvalgi vazirliklarning funksiyalari bir xil bo'lganlarini, ya'ni boshqaruv funksiyalarini bir xillari qisqartirilib, optimallashtirilishini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, mazkur farmon va qaror bilan qaysi vazirlik, qaysi ijro etuvchi tashkilot va idora qaysi funksiyani bajarishi konkretlashtirilmoqda. Ya'ni optimallashtirib, qaysi funksiyani qaysi vazirlik bajarilishi, ya'ni alohida-alohida bo'lib belgilanmoqda. Ya'ni bu bilan ham
qaysidir ma'noda bir xil vazifani bajaradigan, bir xil ishlarni takrorlayotgan vazifalarni boshqaruv tizimi qisqartirib optimallashtirilmoqda. Buning natijasida iqtisod qilingan pul mablag'lari ijtimoiy sohani rivojlantirishga sarflanishi ko'zda tutilmoqda. Bevosita mana aytib o'tyapsiz, bularni optimallashtirish deyapsiz. Demek ki o'z-o'zidan xodimlarni qisqarishiga ham sabab bo'ladi. Ularni ishchi xodimlarini ish bilan bandligini ta'minlash qanday ko'rib chiqiladi? Mazkur farmon va qaror bilan vazirliklarni ijro etuvchi hokimiy idoralarining optimallashtirilishi natijasida 35% optimallashtirilish nazarda tutilmoqda. Bu barcha ijro etuvchi davlat organlari yoki vazirliklarda emas, maxsus funksiyalarni optimallashtirgan vazirliklar negizida ko'zda tutiladi. Bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi doirasida belirlangan huquq va erkinliklardan foydalaniladi. Ya'ni o'sha mehnat qonunchiligi doirasida amalga oshiriladi. Hech bir fuqaroning yoki hech bir xodimning huquqi paymol bo'lmaydi. Ya'ni bizga ma'lum shu belirlangan muddatlar bor. Belirlangan muddatlarda, belirlangan tartibda amalga oshiriladi. Buni hozir aytib o'tyapsiz. Ixcham va samarali davlat boshqaruvi tizimiga o'tilish uchun asoslar nimalardan iborat va ushbu holat xorij tajribasida qanday? Chunki jahon tajribasi ham o'rganilgan-ku. Avvalambor boya aytib o'tganimizdek, ixcham va samarali davlat boshqaruviga o'tish uchun sabablar, ya'ni ushbu farmonning yoki ushbu qarorning qabul qilish uchun maqsadini aytib o'tdik va ushbu ixchamlashtirish sabablaridan nima hisoblanadi? Birinchisi, bizga ma'lumki, ixcham davlat boshqaruv apparatini shakllantirish imkon bermayotgan, ya'ni vazirliklar bir-birini vazifalarini, funksiyalarini takrorlaydigan vazirlik va idoralar ko'payib ketgandi. Buning natijasida byurokratik to'siqlar vujudga kelayotgandi va salbiy byurokratik to'siqlarni oldini olish maqsadida ushbu farmon qabul qilindi. Bundan tashqari korrupsiyaviy omillarni oldini olish maqsadida optimallashtirish jarayoni ko'zda tutilmoqda. Ya'ni ixcham va samarali davlat boshqaruvi o'z nomidan ko'rinib turibdi-ku, ixcham va samarali davlat boshqaruvi. Ya'ni bizga ma'lumki, boshqaruv tizimida optimallashtirilmoqda. Bunda bir qancha xorij tajribalari o'rganildi. Masalan, xorij davlatlaridan Fransiya, Yaponiya davlatlari, masalan, ko'plab davlatlarning xorij tajribalari o'rganildi. Shu bilan birga xalqaro 38 ta davlatni o'z ichiga olgan iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti kengashi bor. Ushbu kengashning tartibga solish siyosati bo'yicha 12 ta tavsiyasi bor. Ushbu 12 ta tavsiyasini o'rganib, muhokama qilish natijasida shu o'zimizning ijro etuvchi hokimiyatimiz, shu ijro etuvchi tizimimizni isloq qilib, optimallashtirish nazarda tutilmoqda. Shu bilan birga, bizga ma'lumki, hozirgi kunda yurtimizga bo'layotgan islohotlar natijasida fuqarolarga ko'rsatilayotgan davlat xizmatlarini ko'payib bormoqda. Masalan, yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan bugungi kunda 4 millionga yaqin aholi foydalanmoqda. Buning natijasida fuqarolarga 350 dan ortiq davlat xizmatlari optimallashtirilgan, ya'ni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'rsatilmoqda. Buning natijasida ham fuqarolarning vaqti unumli foydalanishiga, ya'ni byurokratik to'siqlarning qanaqadir korrupsiyaviy omillarni oldini olishga erishilmoqda. Shu bilan birga ish uslubi ham o'zgarmoqda. Ish uslubida oldingi san-sanatdorlik, byurokratik to'siqlar oldi olinmoqda. Masalan, mutasaddi tashkilot yoki vazirlik tomonidan ma'lum bir loyihani ishlab chiqayotgan bo'lsa, avvalgi 9 pog'onalik tekshirish bosqichi bo'lgan, ushbu bosqichda ham bekor qilinmoqda. Ya'ni yana gapimizni boshda aytib o'tdik, har bitta vazir to'g'ridan to'g'ri bosh vazir bilan o'zaro aloqa o'rnatadi. Ishlash tizimida o'zini faoliyati, o'zini funksional vazifasini bajarishda yuzaga kelayotgan har qanday masala yuzasidan savollar yoki qandaydir masalalar bo'yicha, topshiriqlar bo'yicha to'g'ridan to'g'ri bosh vazir bilan ishlashi nazarda tutilmoqda. Va har bitta vazirni yil yakunigacha suzgan dasturi bo'ladi. Ya'ni indikator asosida o'zini amalga oshiradigan vazifalarini, qanday ishlarni amalga oshirish bo'yicha dastur qabul qilinadi, dastur tasdiqlab oladi. O'sha dasturni yil yakunigacha amalga oshirilgan, amalga oshirilmagan yuzasidan kelgusida hisobdor hisoblanadi. Mazkur farmon va qarorni loyihasini ishlab chiqishda milliy va xorijiy ekspertlar jamoasi tomonidan bir qator xorij tajribalari ham o'rganildi. Ushbu o'rganish natijasida bir qancha yangiliklar, ya'ni ijro etuvchi vazirlik idoralarining o'z vazifalarini bajarishda ko'proq ochiqlikka, shaffoflikka e'tibor berishiga va jamoatchilik bilan o'zini amalga oshirgan ishlarini jamoatchilikka yetkazib berish, hisobdorlik masalalariga ham mazkur farmon bilan keng e'tibor berilmoqda. Bizga ma'lumki, mana xalqaro tajribadan qaraydigan bo'lsak, Fransiya davlatida masalan 18 ta vazirlik bor. Masalan, Germaniyada 14 ta, Yaponiyada 13 ta vazirlik bor. Ko'rishimiz mumkin, Niderlandiyada 11 ta, mana Shvetsariyada 7 ta vazirlik bor. Bundan ham ko'rishimiz mumkinki, vazirliklarning soni qancha ko'p bo'lishi bilan emas, ularning qanchalik optimallashtirilgan, ya'ni vazifasini qay darajada bajara olishi bilan ham ijro tizimini baholasak bo'ladi. Mazkur farmon bilan kelgusida ijro etuvchi vazirlik tizimida, ijro etuvchi idora tashkilotlarda o'z vazifa funksiyalarini, ya'ni qaysi vazirlik
Nimani qilish konkret ko'rsatib qo'yilmoqda. Sizga navbatdagi savolim quyidagicha, mazkur farmon va qaror bilan funksiyalar yagona reyestri yuritiladi deyilmoqda va belgilab berilyapti. Bunda nimani tushunish mumkin? Yuqorida aytib o'tganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining PQ 447-son qarorining 6-bandida ko'rsatib o'tilganidek, yangi O'zbekiston ma'muriy islohotlariga doirasida barcha respublika va ijro etuvchi hokimiyat organlarida qariyb 5000 ga yaqin funksiyalar xatlovdan o'tkazildi. Buni natijasida 500 ga yaqin funksiyalar takrorlanishi va bir-birining o'rnini bosuvchi funksiyalar mavjudligi aniqlandi. Va aniqlangan shu 500 ga yaqin funksiyalar bekor qilindi, qisqartirilmoqda. Ya'ni bir qator vazirliklar yoki ijro etuvchi hokimliklar yoki ijro etuvchi idoralar tomonidan ma'lum bir davlat funksiyasini, ma'lum bir ishni bir qancha vazirlik yoki ijro etuvchi organlar bajarib kelayotgani aniqlandi. Va shu o'tkazilgan xato natijasida bir-birini funksiyalarini, davlat funksiyalarini takrorlanadiganlarini bekor qilib optimallashtirilmoqda. Bu bilan ham qaysi ma'noda iqtisod qilinadigan davlat mablag'lari ijtimoiy sohaga yo'naltiriladi. Bu ham qaysi ma'noda optimallashtirishni ko'rish mumkin. Bizaga ma'lum funksiyalar yagona reyestrda deyilyapti. Ya'ni bu qanday tushunish mumkin? Har bitta tashkilot, masalan, ijro etuvchi organda, masalan, Vazirlar Mahkamasi degan bo'lsak, unga bo'ysunuvchi, masalan, vazirliklar bo'ladigan bo'lsa, o'sha vazirliklarda xatlov o'tkazildi. Masalan, davlat funksiyasini bitta vazirlik bajaradimi yoki ikkita vazirlik bajaradimi? Agar ikkita bajaradigan bo'lsa, qaysinisi maqsadga muvofiq? O'sha maqsadga muvofiqi qoldirilib, maqsadga nomuvofiqi bekor qilinmoqda va optimallashtirilmoqda. Va buni xorij tajribasidan o'rgangan natijasida raqamlashtirilmoqda. Ya'ni har bitta davlat funksiyalari, ya'ni davlat xizmatini ko'rsatadigan davlat funksiyalari raqamlashtirilyapti, elektronlashtirilyapti va ular raqamlashtirilib bitta reyestr tuzilmoqda. Ma'lum bir reyestrga tuziladi va ma'lum bir reyestr asosida o'rganib boriladi. Buni natijasida qaysidir ma'noda ma'lum bir funksiyani 2 yoki 3 ijro etuvchi tashkilot bajarmaydi. Qaysidir ma'noda bu ham funksiyalar yagona reyestrini yuritilishi ham funksiyalarning optimallashishiga keltirib chiqaradi. Demakki, o'sha ish hajmini yengillashishiga ortiqcha qog'ozbozlik, ortiqcha byurokratiya, korrupsion holatlarni oldini olishga xizmat qiladi. Shuningdek, qo'shimcha qilishimiz mumkinki, bizaga ma'lumki, ijro tizimida masalan vazirlik, hududiy, masalan viloyat yoki tuman shaharlarga bo'linadigan bo'lsa, ularning o'rtasida ham funksiyalar xatlovdan o'tkaziladi. Masalan, vazirlik tomonidan qilinadigan funksiyani, masalan tuman miqyosida ham bajarish mumkin bo'ladigan bo'lsa, vazirlikdagi funksiyasi bekor qilinmoqda. Ya'ni vazirlikdagi nazorat qilish funksiyasi qolib, ijrosi masalan tumanda yoki hududiy viloyatlarda qolmoqda. Bu ham qaysi ma'noda ma'lum bir ishni bitta ishda masalan 10 ta odam emas, o'sha ijro qilishi lozim bo'lgan 3 ta odam qilishiga erishish mumkin. Tushunarli. Yana bir savol, mazkur qaror bilan sinov tariqasida Adliya vazirligi tizimidagi idoraviy buyruq, qaror va farmoyishlarni e-qaror elektron tizim orqali qabul qilish yo'lga qo'yilishi nazarda tutilmoqda. Bu qanday o'zgarishni ko'zda tutilyapti bu orqali? Mazkur farmon va qaror bilan 2023 yil 1 yanvardan boshlab Adliya vazirligi va uning tizimlarida e-qaror dasturi asosida o'zining idoraviy buyruq, qaror va farmoyishlarini chiqarish sinov tariqasida joriy etilmoqda. Bu nima degani? Bu ham qaysi ma'noda davlat funksiyasini ochiqligini belgilaydi. Ya'ni ma'lum bir, masalan, Adliya vazirligi tizimida qabul qilinayotgan har qanday idoraviy buyruqmi, qarormi, farmoyishmi qaysi ma'noda e-qaror tizimi orqali qabul qilinadi. Buning natijasida jamoatchilikning qanday nazoratini ham ko'rish mumkin. Ya'ni bu ochiq bo'ladi. Har birta qabul qilinayotgan qaror, farmoyish, idoraviy buyruq deymizmi, o'sha o'zining qonunchilikda belgilangan tartibiga ko'ra e-qaror tizimi, ya'ni elektron qaror tizimi orqali jamoatchilikka e'lon qilinadi. Bizaga ma'lum, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 5168 sonlik qarori bilan shu joylarda yuridik xizmatlar ko'rsatish markazlari ochildi, tumanlarda adliya bo'limlari ochildi. Shuning natijasida tumanlarda ijro etuvchi hokimiyat organlari, masalan, hokimliklar, tuman hokimliklari, shahar hokimliklari tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarni e-qaror tizimi orqali adliya idoralari tomonidan nazorat qilishi yo'lga qo'yilgan edi. Buning natijasida ko'plab jamoatchilik nazoratini ham ko'rish mumkin. Masalan, ma'lum bir tuman hokimini qarorini nima maqsadda qabul qilinganini jamoatchilik muhokamasiga qo'yilishi, jamoaning, ya'ni fuqarolarning qaysi ma'noda qabul qilinayotgan qarorlarning qaysi ma'noda qo'llanish haqida o'zini ma'lumotga ega bo'lishini keltirib chiqaryapti. Endi mazkur farmon va qaror bilan 2023 yil 1 yanvardan boshlab Adliya vazirligi va tizimida har bitta qabul qilinayotgan idoraviy buyruq va qarorlar va farmoyishlari o'sha qonunchilikka belgilangan tartibda e-qaror tizimi orqali qabul qilinadi. Bu bilan ham Adliya vazirligi tizimidagi ochiqlikka erishiladi va 2023 yil 1 sentyabrdan boshlab boshqa vazirliklar va idoralar tomonidan ham
qabul qilinayotgan idoraviy buyruq qaror farmoyishlar e-qaror tizimi orqali qabul qilinishini ko'zda tutmoqda. Qo'shimcha qiladigan bo'lsak, Adliya vazirligiga bir qator topshiriqlar berilgan. Masalan, qabul qilingan mazkur farmon va qaror natijasida kelgusida qabul qilinishi lozim bo'lgan bir qancha o'zgarishlar bo'yicha o'sha yuridik xulosa berish, shu bilan birga, masalan, yuqorida aytib o'tganimdek funksiyalar yagona reyestrini shakllantirish bo'yicha ham Adliya vazirligiga topshiriq berilgan 2023 yil 1 martga qadar funksiyalar yagona reyestrini shakllantirish ishlarini yakunlash vazifasi Adliya vazirligiga yuklatilgan. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, Adliya vazirligi tasarrufiga Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Davlat personallashtirish markazi ham o'tkazilmoqda, ya'ni Adliya vazirligi tizimiga O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi personallashtirish agentligi shaklida o'tkazilmoqda. Shu bilan birga o'z arxiv agentligi Adliya vazirligi tasarrufiga o'tkazilmoqda. Rahmat Zuhrobek aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr va mulohazalaringiz uchun. Asl tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun O'zbekiston Respublikasi prezidentining yangi O'zbekistonning ma'muriy islohotlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 269 sonli farmonning mazmun mohiyati xususida Toshkent shahar adliya boshqarmasi yetakchi maslahatchisi Zuhrobek Toshdemirovdan batafsil ma'lumotlarni oldingiz. Biz esa shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.